من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تقوانا o'zining muhabbatini yo'l qildi. Va shuning uchun o'zining kitobida, azaliy kitobida ko'p yod qildi. Va shunga targ'ib qildi. Alloh subhanahu va taolo mana bu taqvo ismini, so'zini ko'p ziyod qilishligi, targ'ib qilishligi o'zining muhabbatiga yo'l bo'lganligi uchun bo'lsa kerak Alloh taolo. Shuning uchun ham biz bu sifatda Allohning kitobiga ergashib, ko'p yod qilganligi uchun biz ham bu sifatda ko'p to'xtalib o'tamiz. Biz taqvo sifatining dunyo va oxiratning saodati shu sifatga bog'liq bo'lganligi uchun bu sifatni bayon qilishlikda Allohning dinidagi taqvoning tutgan o'rni va taqvoning mohiyati va uning haqiqati va taqvoga erishish yo'llari deb 3 qismga bo'lib hozirgi darsimizda inshaalloh agar vaqt musoada qilsa Allohning dinidagi taqvo yo'li va taqvo mohiyati va uning haqiqati haqida bahs yuritamiz. Va shu sifatning agar tamomlashlik imkoniyati bo'lsa, tamomlaymiz, bo'lmasam keyingi darsimizda inshaalloh o'rganamiz. Qur'oni Karimda Sa'idu billah va laqad vassayna allazina utul kitaba min qablikum va iyyakum an ittaqulloh. Sizlardan ilgarigi ahli kitoblarga va sizlarga Allohdan taqvo qilishligini vasiyat qildik deyapti Alloh taolo. Demak, taqvo sifati Alloh subhanahu va taolo payg'ambar jo'natgan ummatning hammasiga bo'lgan to bashariyat tongidan tortib janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamgacha shu kishiga shu payg'ambarlarning hammalariga ummatlari bilan birga bo'lgan vasiyat taqvo vasiyatidir. Shuning uchun har namozning jumada imom xatib avvalo o'ziga va boshqalarga taqvoga vasiyat qiladi. Allohning kitobiga ergashib, xutbaning sunnatlaridan amal shuki har bir kishini taqvoga avvalo o'zini va boshqalarni taqvoga vasiyat qilish. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga sahobalardan bittalari Zavidni ya Rasululloh, men safarga ketyapman, menga bir zodi rohila bering deganlarda Zavvadakallohu at-taqva dedilar. Alloh sizga taqvoni zodi rohila qilsin dedi. Ya'ni safaringizda yemoq, ichmoq, boshqa narsani olishlikdan ko'ra taqvo zodi rohilasini olishlik afzal ekanligi. Mana bu sifatni olganingizdan keyin va man yattaqillaha yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allohdan taqvo qilgan odamni gumon qilmagan joydan Alloh unga rizq beradi. Demak, bir kishi o'zi bilan safarga ketayotgan vaqtida taqvo zodi rohilasini olsa, u boshqa narsa haqida o'ylamasin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana bu ta'limni ummatga berdilar. Va shun bilan birga haj safarida ketayotgan kishilarga Alloh subhanahu va taolo hajda fisq, fujur va fahsh so'zlarni gapirmaslikka vasiyat qilgandan keyin va tazavvadu fa inna khayrazzat attaqva. Zodirohila olinglar, ya'ni yemoq, ichmoq va hokazo olinglar. Zodirohilalarning eng yaxshisi taqvodir deyapti. Va kiyimlarning ichida ham Alloh subhanahu va taolo eng yaxshi narsa kiyimlarni bayonida o'zingizlarni eng ziynatlik libosinglarni masjidlarda ya'ni namozda kiyinglar deyishga buyurishlik bilan birga
hamma libosdan bo'lgan oliy libosni bayon qilyapti. Ya bani Adam, xuzu zinatakum inda kulli masjid. Alloh subhanahu va taolo o'zi inson avlodiga avratini to'sadigan libosni berganligini minnat qilib, Alloh subhanahu va taolo sizlarga butun ayb o'rniylarni bekitadigan libosni berdi. Yuvari sawatikum varisha va libasut taqva zalika khayr. Bu liboslarni hammasini ichida taqvo libosi hammasidan yaxshiroqdir. Salafi solihinlarning hammalari shu libos bilan faxrlanishdilar va shun bilan ibratlanishdilar. Hasan al-Basriy rahimahulloh bir qabrni oldidan qabriston oldidan o'tib ketayotganlarda bir ayolning yig'lab turgan bir ayolni ko'rdi. Bir ayolni ko'rdilarda u nihoyatda bir yangi bir libos kiyib olgan edi. Qabristonda bunday yangi libos bilan yig'lab turganligini ko'rib ajablandilarda aytdilarki, bu yig'lab turishing bir xato bo'lsa, bu libos bilan turishing ikkinchi xato dedi. U ayol aytdiki, bu qabristonga bu meni kelgan qabr, bu qabrda yotgan meni kuyovim bo'ladi dedi. Kuyovim to'g'ri shunga sabrsizlik bilan keldim, shuning uchun yig'layapman. Ammo bu libosni kiyishligimning sababi bu kuyovim meni shu libos bilan ko'rishligini yaxshi ko'rardi. Shu libosni kiyib keldim dedi. Hasan al-Basriy ibratdan behushob bo'ldi. Shularga kelgandan keyin yonidagi kishilar so'raganlarda aytdilarki, bu bir o'lik o'zining Habibini oldiga Habibi yaxshi ko'rgan libosni kiyib borishlikni yaxshi ko'radi-yu, men nima uchun abadiy azaliy tirik bo'lgan Habib Parvardigorning huzuriga eng yaxshi ko'rgan taqvo libosini kiyib bormayman deb ibratlandim degan ekan. Hammalari mana shunday bo'lishganlar. Shuning uchun Alloh subhanahu va taoloning kitobiga bir murojaat qilar ekanmiz. Eng ko'p zikr qilingan kalima birodarlar taqvo kalimasidir. Biz ba'zi o'rinlarga to'xtab o'tamiz xolos. Chunki nihoyatda uzoq vaqtni biz egallab qolamiz. Musa alayhi salomga va iznada robbuka Musa ani'til qawmaz zolimin qawma fir'aun ala yattaqun. Musa alayhi salomga Alloh nido qildi. Fir'aunni qavmini oldiga boring deb taqvo qilmaysizmi ular deb e'lon qilishlikka buyurdi. Nuh alayhi salomni mazmunlarini aytib ketamiz. Nuh alayhi salom xalqqa qarab ala tattaqun taqvo qilmaysizlarmi dedilar. Ot qabilasi payg'ambarlarni inkor qildi. Hud alayhi salom payg'ambar edilar ot qabilasiga ala tattaqun taqvo qilmaysizlarmi deb nasihat qildi. Lut alayhi salomning qavmi bu kishiga Lut alayhi salom ham qavmlariga ala tattaqun taqvo qilmaysizlarmi deb vasiyat qildilar. Shuayb alayhi salom ala tattaqun taqvo qilmaysizlarmi deb vasiyat qildilar. Ilyos alayhi salom va inna Ilyos lamin al mursalin iz qala li qawmihi ala tattaqun taqvo qilmaysizlarmi dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana u kishiga nozil bo'lgan Qur'oni Karimda tamomiy insonlarni xitob qilib ya ayyuhannasu a'budu robbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida robbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun sizlarni va sizlardan ilgarigilarni yaratgan robbilar taqvo qilishlik uchun yaratdi dedi. Xullas ro'zani farz qilingan oyatda ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ro'zani Ramazon-i Sharifning farz bo'lishligi ham o'zimizda taqvo sifatini hosil qilishligimiz uchun. Alloh subhanahu va taolo oyatlarini bayon qilishlik kadalika yubayyinullohu linnasi kadalika yubayyinullohu ayatihi linnas la'allahum yattaqun taqvo qilishlik uchun. Nuh alayhissalom fattaqulloha va ati'un Allohdan taqvo qilinglar, menga itoat qilinglar dedilar. Har bir oyatni, har bir surani qaralsa taqvo sifati.
Muhammed Aleyhisselam iman keltirgan kişilerge hitap kıldı. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Hakiki takva kılıçlikke buyurdular. Allah Subhanehu ve Teala takvanı özünü huzurudaki en mükerremlik ölçüye kılıp koydu. Allah'ın huzurunda en mükerrem adam en takvalik kişi dedi. Atkakum inne ekramekum indallahi atkakum. Odamlar huzurida davlatman kishi hurmatli bo'lishi mumkin. Odamlar huzurida qaddi qomat kelishgan odam hurmatli bo'lishligi mumkin. Odamlar ichida eng zolim maras odam ham hurmatli bo'lishi mumkin. Qo'rqqandan odamlar hurmat qilaveradi. Lekin Allohning huzurida faqat xoh davlatman bo'lsin, xoh kambag'al bo'lsin, xoh olim bo'lsin, xoh omi bo'lsin, ha hafızı Kur'an bosun, ha hafızı Kur'an bomasın. Takvalik bosa, en mükerrem Allah Subhanehu ve Teala'nın huzuru bu şu kişi bile. Karılar mez, alimler mez, dünyadarlar mez, töreler mez, yayınki başka kaddi kametliler mez, hiç kim mez. Allah'ın huzuru da en mükerrem bulgen kişi, Allah'tan en takva kuluç kişidir. Allah özünün dostları takvalikler, takvalik kişiler ekelliğine etti. İn evliyâuhu illel müttekûn. Allah'ın dostları fakat takvalik kişiler. Allah Subhanehu ve Teala özünün dostlarına korku, gamginlik yok ekelliğine kıyamet günü. İlan kılıp, Ela inne evliyâallâhi la khawfun aleyhim ve la hum yahzenûn. Allah'ın dostlarına korku ham yok, gamginlik ham yok. اَلَّذ۪ينَ اٰمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ Kimler olar? İman sıfatıya yiyip olup, takva sıfatıya yiyip olurlar. Hatta amel müttakin, takvalı kişiden yine makbul buladı biraderler. اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ اِنَّمَا Arap dilini bilgen kişiler bana hasır manası biledi. Allah fakat müttakillerden yine amelini kabul kıladı. Hatta Kur'an-ı Kerim'ni evvelden tartıp ahire geçe okuyan kişi eğer takva sıfatı olmasa faydalanmaydı. Ve innehu letezkiratun lil muttakin. Kur'an muttakillerge isletmedir. Heze beyanun linnasi ve huden ve mev'izatun lil muttakin. Kur'an-ı Kerim beyan ve hidayet ve mev'izedir kimge muttakillerge. Kur'an-ı Kerim'nin birinci sure, sure-i Bakara olsa sure-i Fatiha'dan ikinci sure. Evveli de Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fih hudan lil muttaqin. Nomi taxsis bilan. Bu Qur'on faqat Allohdan qo'rqgan taqvoli kishilargagina hidoyat. Xullas, taqvo asosiga qurilmagan har qanday amal jahannam sari egasini yiqitib olib boraveradi. Astaizu billah afaman assasa bunyanahu ala taqva min Allohi va ridvanin خَيْرٌ أَمَّنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى شَفَى جُرُفٍ هَارٍ فَانْهَارَ بِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمْ Allah tarafından takva ve rızalik asasıya asaslandırgen adam işi doğru yakşı mı? Yani ki işini cehennem çukurunun kırgağıya asaslandırgen adamın işi doğru yakşı mı? Deyip başka işini cehennem cerinin labege alıp bariyatken işte e'tibor qilyapti Alloh taolo. Iqtisodiy qulaylikni vujudga keltirishligini ham Alloh subhanahu va taolo ummatdagi taqvo asosiga quryapti. Agar iqtisodiy qulaylik odamlarningga zulm qilib mollarini tortib olishlik asosiga qurilgan bo'lganda moli davlatni ko'paytirishlikka. Mana shu diyorlarda yashagan odamlar dunyodagi eng iqtisodiy qulaylikda yashagan bo'ladi. Takva sıfatı yok uyanlığı için tamami barakatını Allah-u Teala kurtarıp taşıdı. Biz bu vakiyeden bilmiyimiz imanlı kişiler. Biz kitabımız Kur'an-ı Kerim'den bilemez. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَاكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاكُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ Ahli kitablar eğer iman kiltirip takva kılışken de biz osmonning darvozasidan barakotni ochib tashlardik deyapti Alloh. Alloh subhanahu va taolo o'zining nusratini, yordamini, muhabbatini taqvolik kishilarga va'da qildi.
اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ Allah özünü birgeliğini hem takvalı kişiler bilen birge ikerliğini ilan kıldı. وَعَلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ Akıbet ortada her hıl vakiyeler bol uğradı. Gâha bir batıl hem yengip durgen gökşe uğradı. Lekin köp dertimizde etkenimiz batılını pörken bolup barışlığı işip barayetken tüfekki okşaydı. Nodan adam tüfeğini işip bargerliğini, yoganlaşıyetkenliğini kursan bol uğradı. Lekin o halaket yakınlaşıp bar uğradı. Akıbet elbette takvaga ikerliğini ve müttakillerge ikerliğini Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de vel akibetu lit takva vel akibetu lil müttakin dedi. Tenglik belalardan kutuluşluğuna birinci sebebini hem Allah Teala takva dedi. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجَ Kim Allah'tan takva kısa, Allah şu gamadan kutulup geçişliğine Allah onge kıladı. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ Evvelde etkenimizdik, güman kılmagan urnudan onge rızk yetkidi. İnsan hakkını acıratıp alışlığını ham. Hakkaysa, nohakkaysa kitne davrlarda ajratib olishlikni ham taqvo sifatini bilishlikka va'da qildi Alloh taolo. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqulloha yaj'al lakum furqona va yukaffir ankum sayyiatikum va yaghfir lakum. Agar taqvo qilsanglar Alloh sizlarga furqon, ya'ni haq bilan botilni ajratishlik sizlarga imtiyozli qiladigan fikr va farosat beradi deyapti Alloh taolo. Gunohingizni, xatoingizni kechiradi, gunohingizni mag'firat qiladi deyapti Alloh taolo. Takva kılıçlikke amellerini, natuğrularını, tuğrularını kılıçlige ve günahlarının mağfiret kılınışligine Allah Teala ve kıyın işlerini asallaştırışligine hamvada kıldı. Ya eyyühellezine amenü attakullaha ve kulu kovlen sadide. Yuslih lekum a'malekum ve yagfir lekum zunubekum. Başka orillerde ve men yettakillaha yece'allahu min emrihi yusra. Allah Teala'dan kim takva kısa onun işini kulay kılıp koyar. Qaysi bir o'sha odam ishida tanglashib qiyinlar yashayotgan bo'lsa, Allohdan taqvo qilsa, unga ishini Alloh taolo yengillashtiradi. Xullas, asli taqvo Allohning rizosiga erishlikka sabab bo'ladi. Biz qurbonliklarni qilganimizda Alloh taologa qoni yetmaydi, go'shi yetmaydi. Qoni yerda to'kiladi, go'shini biz o'zimiz yeymiz. Allohga yetib boradigan narsa taqvo. Lan yanalallohu luhumha va la dimauha, valakin yanaluhu taqva minkum. Allohga go'shi yetmaydi sizlarning qurbonligingizlarni. Qoni yetmaydi, lekin taqvosi, ya'ni ixlos mana bu narsa yetib boradi. Shuning uchun ham Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu qurbonlik qilishlik uchun bir tuya olganlarda, shu tuyani dan keyin olganlardan keyin qurbonlik niyatida olganlardan keyin undan semizroq bir tuyani ko'rib, qurbonlikka men Allohning shiorini ulug'layda, bundan ham semizrog'ini so'yay deganlarda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rab qo'yichi deb so'raganlarda, yo'q dedilar. Allohga go'shtiyu qoni yetmaydi, taqvosi yetadi. Sen ixlos bilan ning yetadi. Shu avvalgi olganingni so'y dedilar. Bizda uni surati topilmasa ham, yaxshiroq bir narsani olgan bo'lsak, mundayroq uchrab qolsa, uni sizni biz so'yishimiz mumkin. Lekin yaxshirog'ini emas, hatto yaxshirog'ini ham so'yishlikdan qaytardilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bu dunyodagi taqvoning mukofotlarini bir o'rgangan bo'ldik. Oxiratdagi taqvoning mukofotlari koinotu yer shakladigan eni, uzunligi Allohning o'ziga ma'lum bo'lgan Jannat ham Alloh subhanahu va taoloning shunday jannatni davlatmanlarga va'da qilmadi. Yo qaddi-qomatli kishilarga va'da qilmadi. Yo erkaklarga va'da qilinmadi. Yo ayollarga va'da qilinmadi. Yoinki hofizi Qur'onlarga va'da qilinmadi. Olimlarga o'zigagina va'da qilinmadi, balki taqvo sifatini ega bo'lgan kishilarga va'da qildi. Zuyyina lillazina kafarul hayatud dunya va yaskharuna minal ladina amanu. وَالَّذ۪ينَ اتَّقَوْ فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Kafirlerge hayatı dünya ziynetlik kılıp kursatildi. Hama hayatını fakat şu hayat deyip bağışlar yaşaydı. Hatta şu hayatı dünyanı kolge kelişiyordu da adamını öldürüşlükten taymaydı.
mu'minlarni masxara qiladi. Mu'minlarni masxara qiladiki, bular mo'li davlat topishda o'rniga namoz o'qib vaqtlarini o'tkazyapti deyshadi. Mo'li davlat topishda o'rniga ro'za tutib yurishibdi deydi. Mo'li davlatni qadriga yetmasdan 40'dan bir zakatını berib yuribdi deb masxara qiladi. Mana nodonlarga qarang deydi. Ana Alloh subhanahu va taolo bu narsaga ajablanishimiz ham kerak emas. Kofirmi? Albatta shunday bo'lmoqligi kerak. Kofirmi? U zakot degan narsani bersa bermaydigan bo'lish kerak. Bu hayotu dunyo kofirlarga ziynatlik qilib ko'rsatilgan. Birodarlar, ming afsuslar bo'lsinki, mana u kofirlardagi shior bizga o'tib bormoqda hozir. Bizda ham Allohning yo'lida biror bir narsa o'zimiz qila olmasak ham mu'minlarni bir ozgina dunyoda yo kami biroq shunday bo'lib qolsa, ularning ba'zi masxara qilayotgan odamlarimizni bir tekshirib ko'rsak, dunyoda kamroq xolos birodarlar. Mana bu kofirlarning shioridir bizga o'tib borayotgani. Shunga uzuningchi xushob bo'lmoqligimiz kerak. Alloh bu yerda aytayaptiki, taqvo qilgan kishilar ulardan baladda qiyomat kunida deydi. Innal muttaqina fi jannatin va uyun. Taqvolik kishilar bitta jannatda emas, jannatin ko'p jannatlarda, bo'l bog'larda, bo'lib ham oxiratda uyunin chashmalarda bo'yinida. Akhizina ma atahum robbuhum robblari bergan narsani ushlashgan holatda. Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Buni sababi ular dunyoda ular muhsin, ya'ni Allohni ko'rib turgandek hayotlarda Allohga ibodat qilib o'tishganlar. Innal muttaqina fi maqomin amin. Tashvish, qo'rquv va g'ussa bo'lib turgan vaqtda muttaqillar xotirjam joyda qiyomat kuni. Innal muttaqina fi jannatin va nahar. Bog'lar va anhorlar bo'yida. Innal lil muttaqina mafazan va hadaiqa va a'naba. Muttaqillarga mafos, ya'ni najot o'rni. Ular juda xotirjam o'rinda, keng xotirjam o'rinlarda va hadiqa bu atrofi ihota qilingan bog'larda ularga hozirlab qo'yilgan va hamda uzumlar, uzum bog'lari hozirlab qo'yilgan. Innal muttaqina fi zilalin va uyun. Allohdan qo'rqgan kishilar soyalar va chashmalar bo'yida. Alloh subhanahu va taolo mana bu taqvo sifatini nihoyat darajada o'zining kitobida ko'p yod qildi va taqvo sifatida bo'lgan kishilarga hamma yaxshilikni va'da qildi. Lekin taqvo sifati Alloh subhanahu va taoloning yo'lida ko'p harakat qilgan kishilarni ekanligini Qur'oni Karimda qiynalib din yo'lida qiynalib yurgan kishilarni shularni yod qildi. Va jannatga kirishlikni din yo'lida qiynalishlik vujudga kelmasdan turib gumon qilasizlarmi bu qiziq ish u deb yod qildi. Am hasibatum an tadkhulul janna jannatga kirishlikni gumon qilasizlarmi? Walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum sizlardan ilgarigilarga hali boshlariga yetgan narsalar yetmasdan turib massatuhumul ba'sa'u wad-darra ularga ham jasadlariga ko'p zararlar yetib, ham mollariga ko'p zararlar yetib, vuzulzilu zilzilananib qolishdiki, endi biz hamma tomondan mag'lub bo'lib qolamiz shekilli, mol-u davlatdan ajralyapmiz va jasadlarimizda nuqsonlar bo'lyapti deb, shunchalik zilzilananishdiki, qanday kishilar iymoni tog'ga o'xshagan mustahkam bo'lgan kishilar ham zilzilananishdi. Hatto yaqulur rasul payg'ambar ki Alloh tarafidan vahiy bilan bog'lanib turgan payg'ambar ham vallazina amanu ma'ahu shu payg'ambar bilan birga bo'lgan kishilar ham mata nasrulloh xudoni yordami qachon bo'lar ekan deydigan darajada holatga borguncha Allohning yordami kimaydi. Chunki muttaqillar Allohdan qo'rqqan kishilar albatta imtihon bosqichini bosib o'tishlari shartdir. Bu imtihonda muvaffaqiyatga erishib chiqqan bo'lishlari shartdir. Chunki ular kelajakda Allohning amonati yuklanadigan kishilar bo'lganligi uchun taqvo sifatiga ega bo'lmasdan turib, Alloh subhanahu va taolo ularni amin kishilar, amonatli kishilar deb atamadi. Biz shu o'rin bilan
takvo mohiyati haqidagi bo'lgan bahsimizga ko'chamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tarafidan bizlarga takvo haqida ba'zi bir yo'llanmalar berilganki, bu takvo nima? At-taqvo hahuna dedilar. Savol qilganlarda. At-taqvo hahuna, at-taqvo hahuna deb 3 marta aytdilar. O'zlarining ko'ksilariga ishora qildilar. Ya'ni taqvoning qalbda ekanligiga ishora qildilar. Inna fil jasadi lamudghatan idza saluhat saluhal jasadu kullu va idza fasadat fasadal jasadu kullu ala va hiya al qalb. Jasadda bir parcha go'sht borki dedilar, agar o'nglansa tamomiy jasad o'nglanadi dedilar. Agar buzilsa tamomiy jasad buziladi, sasiydi dedilar. Bu jasad, bu bir parça go'sht qalb dedilar. Shuning uchun biz taqvo mohiyatini o'rgangan vaqtimizda har bir amalning zohiriy ko'rinishiga mustasno suratlarda biz tamoman taqvo dilda deb o'zimizni amalimizni nima qilib yursak yuraverishligimiz emas. Qilayotgan amalimiz avvalo shariatga muvofiq bo'lgandan keyin zohirda bu narsaning qabul qabulmas bo'lishligi endi qalbimizda taqvoga bog'lanadi. Ammo zohirda shariatga muvofiq amal bo'lmasdan turib, dilimda taqvo bu degan gap u o'tmaydi birodarlar. Avval amal shariatga muvofiq bo'lmoqligi kerak. Shariatga muvofiq bo'lgandan keyin endi bu amalning zohiri e'tibor bo'lmaydi. Avval topilgandan keyin takror aytamiz. Shundan keyin biz uning taqvo bilan qilishligimiz bilan innama yataqabbalullohu minal muttaqin. Alloh taqvolik kishilardangina qabul qiladi degan oyatni ini biz tushunamiz. Birinchi Alloh subhanahu va taolo biz taqvoning mohiyati haqiqatini mana bu narsaga diqqat bermoqligimiz kerak. Bu sifatlarni tekshirishimiz kerak. Birinchi sura Baqarada astaidu billah alif lam mim zalikal kitobu la rayba fi hudal lil muttaqin. Muttaqillarga Qur'oni Karim hidoyat degandan keyin Alloh taolo bu muttaqillarning sifatini bayon qildi. Allazina yu'minuna bil g'ayb va yuqimuna s-salah va mimma razaqnahum yunfikun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka va ma unzila min qablik va bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min robbihim va ulaika humul muflihun. Ya'ni g'aybga iymon keltiruvchi kishilar ekanligini. Biz shu yerdan biz taqvo sifatlarining ba'zi ta'riflarini aytib o'tamiz. Birinchi, shu oyatni avvalda keltirilgan g'aybga iymon va namoz va infoq. Infoq deganda zakot albatta kiradi va innal mali haqqan g'ayra zakah ham kiradi. Molni zakotdan boshqa haqqi bor. Zakotdan boshqa haqqi ham infoqqa kiradi. Ittiba'ul Qur'an, Qur'onga ergashishlik. Mana bu muttaqillarning birinchi ta'rifidir. Qur'oni Karimda kelgan. Demak, g'aybga iymon keltirishimiz kerak. Ko'zimiz ko'rmagan Alloh subhanahu va taolo o'zining kitobida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadis muboraklarda xabar bergan g'aybga iymon keltirmoqligimiz kerak. Biz mana shu g'aybga bo'lgan iymon bilan kofirlar va hayvonlardan farq qilamiz. Kofirlar ham ko'rgan narsasidan boshqaga ishonmaydi. Hayvonlar ham ko'rgan narsasidan boshqaga ishonmaydi. Mu'minlar ko'rgan narsalariga va Alloh xabar bergan ko'rmagan olamga ham iymon keltiradi. Namoz. Namoz bu qayerda Alloh taolo iymonni zikri bo'lgan bo'lsa namozni shart qilgan. Namoz o'qimasdan turib taqvo sifatini bo'yini ham hidga olmaydi odam. Infoq Alloh yo'lida infoq tabiatida bo'lish kerak. Birinchi zakot. Zakot bermasdan turib har qancha molini sarf qilgan bo'lsa, biz uni mutlaqo hayotida infoq qilmagan odam deb bilamiz. Zakot bergandan keyin infoq sifati qalbida muhtojlarni ko'rganda bu mehr mana bu narsa paydo bo'lishligi kerak birodarlar. Bu taqvolik kishilarning sifatidir. Alloh taolo buni shart qildi. Ba'zi kishilar borki, juda katta sifatli namozlarni chiroyli o'qishadi va hokazo g'aybga iymon keltirishadilar va infoq sifati moliyaviy infoq topilmaydi ularda. Yo'inki moliyaviy infoq bo'lsa, Qur'onga ergashishlik sifati topilmaydi. Rabbimiz shu haqda nima degan narsa deb istamaydi.
Bu muttaqillarning birinchi sifati. Bunga ba'zi bir hadislarni keltiramizki, g'aybga iymon bo'lishlik haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Imom Bayhaqiy rivoyat qiladilarki, "Ya Rasululloh, mal iymon, iymon nima?" deganlarda qola al-ikhlos. Ixlos dedilar. Ya'ni faqat amalni Allohning rizosi uchun qilishlik. Ba'zi vaqtlarda so'radilarki, "Iymon nima?" deganlarda javobiga aytdilarki, "Alloh ayyakun Allohu va rasuluhu ahabba ilayka mimma siwahuma." Senga Alloh rasuli boshqa hamma narsadan suyimli bo'lishligi iymon dedilar. Ba'zi o'rinlarda iymon nima deb so'ralganda, "Man ahabba Alloha, man ahabba lillah va abghadha lillah va mana'a lillah faqad istakmala al-iymon." Alloh uchun yaxshi ko'rsa, Alloh uchun yomon ko'rsa, Alloh uchun bermasa, mana bu iymon dedilar. Bizda yaxshi ko'rish sifati ko'pchiligimizda topilamiz. Muloyimlik bilan mashhur bo'lgan kishilarda. Kimga bo'lsa munofiqmi, kazzobmi, o'g'rimi, kofirmi, mushrikmi, mu'minmi farq qilmasdan yaxshi ko'radiganlar bor. Bu iymon emas, birodarlar. Iymon Alloh uchun yaxshi ko'rish. Allohning do'sti, Allohning buyrug'ini qilyapti deb yaxshi ko'rishlik bu iymon. Lekin bunga qo'shilib Alloh uchun yomon ko'rish ham bo'lish kerak. Alloh uchun yomon ko'rishlik Allohning buyrug'ini qilmaganligi uchun yomon ko'rish. Ba'zi kishilarda bu sifat topiladi. Ba'zi kishilarda infoq, bu yerda hadis sharifda Alloh uchun bersa degan joyda zikr qilinmayapti. Ko'p odamlarda infoq sifati ham topiladi. Ba'zi kishilarimiz borki, juda ko'p muhtojlarni ko'rganda qalblari eriydi, beradi, juda muhtoj o'rinlarga beradi. Hammaga beraveradi, molini sochib yuborgan. Buni biz eng ulug' odam deymiz. Bu yerda iymonning sharti bo'lganda, iymonning komil bo'lishi uchun Alloh uchun bermaydigan sifat ham bo'lish kerak. Masalan, molim yo'q desam, yolg'on gapirgan bo'laman. Molim bor, lekin senga bersam, xilof-i shariatga xilof bo'lgan joyga sarf qilasan. Senga bersam, mas qiluvchi ichimlik yo shariatga xilof yonki, musiqa keraksiz o'rinlarga shariat man qilgan o'rinlarga ishlatasan. Buni uchun men bera olmayman deydigan narsa iymonni komil qilishlikdir. Bu hammada topilmaydi. Bunda iymon bo'lish kerak. Farzandingiz talab qilib turibdi sizdan. Farzandingiz yoinki qarindoshingiz malomat bo'ladi sizga bermasa, bu baxil degan nomlarni yelkangizga olishingiz kerak. Alloh uchun bera olmaslik ham, Alloh uchun bermaslik ham iymonni komil bo'lishiga sabab bo'ladi. Iymon shunday dedilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da mana hadislarda mashhur bo'lsa ham o'rnida kelganlik bizga kerak bo'lgan uchun al-imanu bid'un va sab'una shu'ba alayha qawlu la ilaha illalloh va adnaha imatatul adha anit tariqi wal haya shu'batun min al-iymon. İmon 70 nishta ham bo'lak bo'lsa, eng olisi la ilaha illalloh va eng kichkina iymon daraxtining eng katta tanasi la ilaha illalloh bo'lsa, kichkina shoxchalari, eng kichkinasi musulmonlarning yo'lidan ozorini olib tashlashlik. Bu yo'ldagi narsalarni tozalashlik iymondan deb bu yerda hadis sharifda umumiy kelyapti. Ba'zi joylarda antariqil muslimin musulmonlarning yo'lidan. Faqat musulmonlarning yo'lidan tozalashlik. Ba'zi odamlarimiz borki, shu narsani biz mukammal tushunmoqligimiz kerak. Tozalashlik iymondan demaylik. Masalan, dinsiz bunday bo'lgandan keyin tozalashlik iymondan deb almashtirmaylik. Musulmonlarning yo'lini pokiza qilishlik iymondan deylik. Hayo iymonning bir bo'lagidir. Ya'ni iymonning asosiy shoxlaridan, shoxchalaridan bittasi hayo dedilar. Hayosi bo'lgan kishini hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haq narsadan ham hayo qilib turgan o kishilarni ba'zilarda, ba'zi o'rinlarda maqtadilar. Misol qilib aytsak, bir kishi ochidilar. Shunday ketayotganlarda yo'lda bir yeydigan narsani turganligini ko'rdilar. Shuni shunday endi olib turuvdilar, bir kishi kelib qoldi. Shu xijolat o'li haligi narsani qo'yib shuna qilganlarda uni qattiq gapirib, "Nima, sen meni ko'rib o'zgaryapsan, o'zgarmasliging kerak. Haq bo'lgandan keyin olib shishni qilaver" degan mazmunda bir necha so'zlayotganlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytib qoldi. "Qo'y" dedilar. "Hayo ham iymondan" dedilar. Inson bir narsani hech kim ko'rmay turgan vaqtida, masalan aytaylik, shoshilib bemalol ovqatlanishligi mumkin. Yolg'iz holatda. Lekin birovlarda sal tortinibroq ovqatlanishligi mumkin. Lekin bu narsa hayodan, bu ham iymondan deymiz bu narsa.
Agarchi bir on oldan tortinmasdan o'tirishligi kerak edi o'zi. Bir on royasi boshqa uchun och bo'lgandagi bemalol yishlik uni hech malomati yo'q edi. Lekin bir sal tortinchalik bo'lishlik ham iymondan dedilar. Qur'oni Karimni mana erga infoq ittiboil Qur'on dedi, Qur'onga ergashlik bu narsalar hammasi iymonning bo'laklaridan dedi. İkinci tarifimizde Allah Subhanehu ve Teala mana Sure-i Bakara ayetlerde لَيْسَ الْبِرَّ اَنْ تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ Evvel Beytul Mukaddesi karar namazı kullardı. Keyin Allah Subhanehu ve Teala Kabetullah'ke buruluşlikke Resulünü buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ana şundan keyin yüzünü buruluşlik yakka biyakka degen hakta münazaralar ketkende bu yaxshilik fakat yüzünü Kuddus'ya karab namaz okuyuş, yayın ki mağribce karab koyuşluğunu özünmez. Lekin bir yakşilik, kaysa, men amene billahi vel yevmil ahiri, vel maiketi vel kitari vel nebiyin, ve etel mâle alâ hubbihi zevil kurba vel yetâme vel mesâkin, ayete, mene nazil bulur. Ahire de, ulaike allezine sadaku ve ulaike humul müttekun. Şu sıfatlarını kılgen kişiler, sadık kişiler ve müttekiler de Allah Teala yad kıldı. Allohga bo'lgan iymon, qiyomat kuniga bo'lgan iymon, farishtalarga bo'lgan iymon, Allohning kitoblariga, kitobiga bo'lgan iymon va payg'ambarlarning hammasiga bo'lgan iymon, mana bu yaxshilik. Va molni yaxshi ko'rib turib berish. Molni yaxshi ko'rib turib berish degani molga muhtoj bo'lib turib berish. O'zidan oshib qolganini berish emas. Molni taqvo nima? O'zingizga kerak bo'lib turib, yaxshi ko'rib turgan holatda shu narsani bera olishlik bu taqvodir bu. Bizlarda oshib qolgan narsani berishlik o'zi shu ham katta ishi bo'lib qolgan. Kimga bu yana? Mol birinchi yaxshi ko'rgan muhtoj kimlarga? Zavil qurba, qarindoshlarga, valiyatama, yetimlarga, volmasakin, miskinlarga. Miskin bilan faqirni farqi, faqir zakotga qodir emas kishi. Miskin bo'lsa-chi bir kunlik taomdan boshqa ovqati yo'q. Asailin so'rovchi kishilarga va firriqob qullarni ozod qilishlikka va namozni barpo qilish. Qur'oni Karim doim namozni barpo qilishlikni, o'qishlikni o'zini emas, namozni barpo qilishlikni doim zikr qiladi. Biz masalalarni bo'la qilib tushunmasligimiz kerak. Qolonchilar ham juda yaxshi ekanda yetimlarga qarayapti deb qo'yadi. Lekin namozni barpo qilish shart, taqvo sifatini bo'lishligi uchun. Zakotni berish va ahdlariga ahdlashganda vafodor bo'lgan kishilar, jasadlariga zarar tushganda sabr qila olgan kishilar, mollariga zarar yetganda sabr qila olgan kishilar, vahinal bas, ikkovida ham sabr bo'lishi mumkin, vahinal bas Alloh uchun bo'lgan jihodda ham sabr qila olgan kishilar. Uchov sabrni jasaddagi baloga sabr qilish, molga yetgan musibatga sabr qilish va hamda uchinchisi bu uchov sifat har kimda topilavermaydi birodarlar. Ana taqvo sifatiga bo'lgan sifatlar. Haqiqiy sodiqlar shular. Va haqiqiy taqvodorlar shulardir. Shu haqda biz bir qisman to'xtalib o'tamiz. Avvalgi sifatlarni bir bayon qilgan bo'ldik. Molni yaxshi ko'rib turib berish haqida. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam inna fil mali haqqan sivaz zakat. Zakotdan boshqa molni haqqi bor dedilar. Qisqa-qisqa aytamiz. Abu Talha Madinadagi ansorlarning eng katta badavlati edi. Xurmozor bog'i eng xurmosi ko'p kishi edilar. U kishiga eng yaxshi bo'lgan moli biri ha deyishadi. Ha qudug'i deb atalgan bo'stonlari bor edi. Masjidin Nabiy sallallohu alayhi vasallamga qarab turardi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qiganlardan keyin kirib suvlardan ichib, nihoyatda suvlari shirin edi. Shuning uchun ham Abu Talhaga eng suyumlik mol edi. Oyat karima lan tanalul birra hatta tuhibbu tunfiqu mimma tuhibbun. Yaxshilikka yeta olmaysizlar, hatto o'zingizlar yaxshi ko'rgan narsani bera olmasanglar, hargiz yeta olmaysizlar. Demak, biz yaxshilik taqvoga hargiz yeta olmaymiz, eng yaxshi ko'rgan narsamizni Alloh yo'lda bera olmaymiz. Rabbul alamin aytdi. Lan kalimasi bilan hargiz yetolmaysizlar deyapti. Abu Talha shu oyat tushganda oyatlar musulmonlarga shunday ta'sir qilardi. Alloh Qur'onda shunday deyapti dedilar. Mening yaxshi ko'rgan narsam
biriha dediler. Allah'ın yolu da sadakat. Men bunu yaxshiligini endi Allah'ın huzurunda görüşte hahleymen dediler. Men hahlegen Allah kursetken orunge koyun dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bah zelike malun rabih dediler. Hay deyip koyamız biz mesela. Bah dediler. Kısmını bazı kişiler satıp olgende 800 bin dirhem bogen degen yaplar vardı var böyle. Ne çikçige taksim kılıngen bolsa şu bir kısmını taksim kılıngen caydı satılgen dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge biz dünyada bu nesene eğitim ötüşümüz gerek. Tasaddaqna ya ma'şara nisa velev min huliyyikunna. Ey ayollar cemaati dediler. Taqınçak ziynetilerden bulsa ham Allah'ın yolu da sadaka kılıyla dediler. Yani bu başka nerse bulmazsan şu taqınçak. Yani ayol kişi de hemen nerseden mahrum bulsa ham taqınçak kılardı. Bu nerse ayollik tabiatige bu muvafık. Lekin İslam şu nerseni onge ziynetlenişliğini yaxşı deydi. Şun bilen birge şunge kul bokkamaslığını ya ham tarzif kılardı. Şunda Ud radiyallahu anhu'nun ayolları kiyovları getirdiler ki siz cüda hafif koli yengil yani cüda kembağalsız. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem sadakaca buyuruyordular. Sorun ki eğer men şunu sizge sadaka kılıp sizi ihtiyacatlarınızı sarıp kılsam şu ziynetimle ayol kişi kiyovu gayet yaptı. Sorun şu eğer sadakatki ötse veremem. Bu olmasam başkalarına veremem. Abdullah ibn Mas'ud aytgan ekanlar ki o'zing borib so'ragin degan ekan. Men buni so'ramayman degan. Bordim dedilar. Ansorlardan buyurilishlik bilan amal joriy bo'lganligi ansorlarning ayollari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hujralarini eshigini tayda turgan ekanlar. Ba'zi ehtiyojotlarni so'rashlik uchun. Ularni hojati surishtirsam meni hojatim ekan. Ularni kuyovi ham kambag'al bo'lganligi uchun shuni bersak bo'ladimi deganlar ekan. Boshqalar bo'lsa ber bo'lgan ya'ni. Nabi sallallahu aleyhi ve sellemge haybet taşlengen kişiydiler, haybetliydiler. Bilal Habeşi çıkıp aldılar. Şunda etti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i aldı ki borin de darvaza taydı ikide ayal sizden şunarsanız sonra şey yaptı şu mes'alene. Ama kiyovlarına birsin mi ya başka yetimlerine birsin mi? Kiyovları nihayette kembegal bugün. Bu bir hile ya başka mes biraderler. Avvala özü ayol kişinin kiyoviga özünü narsasını berib tashlashligan bu ancha murakkab masala bu. Hayotda bir takrorlanmaydigan bu yo'q narsa bu. Shunda kimligimizni aytmang dedilar. Bilal Habashi so'radilar. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam kim dedilar. Ansorlardan bir ayol va yana Zaynab dedilar. Qaysi Zaynab dedilar. Abdulloh ibn Mas'udning ayollari. U ikkovga ham ikkita ajr bo'ladi. Yaqinlik, qarindosh, ya'ni o'zining kuyovi bo'lganlik ajri va yana sadaqot ajri bo'ladi dedilar. Shuning uchun ham ba'zi ulamolar zakoti ayolning zakoti bo'lsa, moli davlati bo'lsa, kuyovi kambag'al bo'lsa, bersa bo'ladimi yo'qmi degan savolga kuyovi ayoliga zakot bersa mutlaqo bo'lmaydi. Chunki u nafaqa lozim. Lekin ayolning moli ko'p bo'lib, mustaqil moli bo'lib kiyovga bersa bo'ladimi bo'lmaydida ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Ba'zilari bo'ladi deyishganlar. Ammo kiyovi ayoliga berishligi muttafaqun alay bo'lmaydi. Ayol bu kiyovga berishligi muxtalafun fihi ba'zilarining fikrlarida bo'ladi. Xullas biz hozirgi aytilgan infoq haqida gapirib o'tdik. Molni yaxshi ko'rib turib berish degani dunyoda taqinchoq ayolga yaxshi ko'rilgandaqa yaxshi ko'rilgan bo'lmaydi. Mana bu narsa ni berollagan jamiyatda yashayotgan kishilar bu baxtli jamiyat bu. Chunki bu jamiyat qalbida buxullik yo'q bo'lgan jamiyatdir. Xullas yaqinlar, qarindoshlarga, yetimlarga, miskinlarga, musofirlarga va so'rovchi kishilarga va bu qullarga ahdlarga vafo qilishlik. Ahdlarga vafo qilishlikda mana sahobalar nihoyat darajada bunga ko'p amal qilishdilar. Birinchi inson Allohga bo'lgan ahdiga vafo qilishlik kerak. Bu Alloh bilan banda o'rtasidagi iymon ahdidir. Alloh subhanahu va taologa bo'lgan ibodat ahdida boshqani sharik qilmaslik ahdidir. Bu shirk qilishlik
Alloh bilan banda o'zining o'rtasidagi eng katta ahdga xiyonat qilishlikdir. Alloh meniga ibodat qilinglar desa, bu ibodatni Allohga ham qilib, boshqaga ham qilib ketishligi bu nihoyat darajada bu ahdga xoinlikdir. Wal mufuna bi ahdihim va sabirina fil ba'sa'i vad-darra. Bu narsada qiyinchiliklarda sabr qilish, jasadidagi ochlikka sabr qilish sahobalarda mashhur bo'lgan. Utbat ibn G'azvon rivoyat qiladilarki, laqad ra'aytuni sab'a sab'atin ma'a Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan men 7-nji musulmon bo'lgan edim. Va ma lana ta'amun. Bizga hech qanday ovqat yo'q edi, illa varaqul habla. Bir daraxtni bargi bor edi xolos. Hatto qarihat ashdaquna, mulklarimiz yaralanib shilinib ketdi, barqdi chaynab yishlikdan majbur bo'ldim. Bu samur daraxtini mevasini habla deyiladi. Shuni postlog'i qolgan edi. Abdulloh ibn Abbosdan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yabitul layali al-mutatabi'a va ahluhu tawiyan la yaziduna asha'an va kana aktharu khubzihim ash-sha'ir. Haydarpay kechalarni kechini o'tkizardilar ahllari ham, ya'ni och bo'lgan holatda, qorinlarini shunday ushagan holatda bir kechqurungi taomni yemasdan, topolmasdan ularning yegan nonlari ham ko'prog'i arpa edi. Abdulloh ibn Umar ibn Xattobdan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ochlikdan engish bilganligini ko'rdim. Xurmoda daqil deydi, pastrog'idan ham bir past xurmoda ham bir to'yadigan past xurmo topolmasdan kunlarini ko'rdim deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldiga Abu Talha aytadilar. Abu Talhaiki birxoni berib yuborgan kishi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldilarga avvalda holatlarda ochlikdan shikoyat qilib bordik. Ochlikdan bu iymonli sahobalar ancha-muncha ochlikdan shikoyat qilishmasdilar. Nihoyat darajada badanlardan o'tib ketganlikdan ochlikdan shikoyat qilib bordik. Va rafa'na an butunina an hajarin. Hajarin farafa'a Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam an hajarayni. Hammamiz mana ochlik deb ochib ko'rsatdik, qornimizga tosh baylagandik. Hammamiz bittadan tosh baylab olgandik. Tosh birodarlar muzdek bo'lganligi uchun achishgan o'ringa bir rohat olib turadi. U tosh bir qorinni katta ko'rsatishlik uchun emas, balki shu achishgan joyiga muzdek bo'lishlik uchun, shunga bir rohat olib turish uchun bittadan tosh baylaganligimiz. Mana yo Rasululloh, shunchalik darajada och qoldik deb ko'rsatuvdik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qorinlar ochdi, ochlar qarasak ikkita tosh baylangan ekan. Mana bu narsa shu darajada ba'so inson o'zining jasadiga tushgan qiyinchilikka sabr qilolishlik kerak birodarlar. Mana bu taqvodor kishilar nisbati. Kasallikka sabr qilishlik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Idza marida al-'abdu ba'athallohu ta'ala faqala unzuru madha yaqulu li'ubadihi." فإن هو إذا جاءوه حمد الله وأثنى عليه رفع ذلك إلى الله رفع ذلك إلى الله وهو أعلم فيقول لعبدي على أن توفيته أن أدخله الجنة وإن أنا شفيته أن أبدله لحما خيرا من لحمه ودما خيرا من دمه وأن أكفر عن سيئاته. الله تعالى بندك سلبلسة فارشتلن جنتده bandan ko'rgani kelgan kishilarga nima deyapti qaranglar. Agar kelgan odamlarga Allohga hamd aytib sano aytayotgan bo'lsa, bu amalini ular ko'tarib Alloh subhanahu va taoloni oldiga olib borishadi. Alloh ularni uni holini farishtalardan biluvchiroq. So'raydiki, shunday senga hamd sano aytayapti desa, bandamga aytinglarki, vafot qildirsam jannatga daxil qilaman. Shifo bersam uning tanasidan yaxshiroq tana beraman. Ya'ni endi u avvalgi holatidan go'zalroq bo'lib ketadi. Xatolarini kafforat qilib kechiraman deydi Alloh. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boshlariga tushgan o'zlarining alamlariga ham ko'p sabr edilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning boshlari og'rib turgan holatda kirdim deydilar Abu Mas'ud radhiyallohu anhu. Siz ham boshingiz qattiq og'riydi shekilliga desam, men sizlarni ichingizda ikkita odamni boshi og'rigancha miqdor bilan og'riydi boshim dedilar. Men shunda aytdimki, sizga ikkita ajr bor-da, shuning uchun
desam, ha shuning uchun deb qo'ydilar yani. Ya'ni va aytdilarki, musulmon kishiga biror bir ozor yetgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo un bilan xatolarini kafforat qiladi, gunohlarini tushiradi, xuddi daraxt kuz vaqtida bargini to'kib yuborganda. Ba'so haynal bas jihad maydonlaridagi sabr haqida. Anas ibn Nadir amakimdan rivoyat qilinadiki, bu kishi amakim dedilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buyruqlari bilan Badr g'azovatida ishtirok eta olmagan edilar. Birinchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mushriklar bilan bo'lgan jihodida ishtirok eta olmadimmi deb ko'p attang qildim amakim dedilar. Agar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan mushriklar bilan bo'lgan jangda hozir bo'lsam, Alloh inshaalloh men rasuli xursand bo'ladigan ishlarni qilaman. Uhud jangida mushriklar qattiq hujum qilish natijasida musulmonlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga fidokor bo'lgan kishilar atroflardan sanoqli kishilar qoldi, boshqalari ketib qolishdilar. Shunda Anas ibn Nadir aytadilarki, bular musulmonlar ketib qolishligidan Xudoyo senga uzr aytaman dedim dedilar. Ya'ni ayblamadilar. Bular qilgan ishda xatoligini va o'zlari ilgarilab Sa'd ibn Mu'az o'kishini ko'rib qoldilar. Qayerga ketyapsiz dedilar. Yo Sa'd ibn Mu'az jannatda hidini sezyapman dedilar. Qasamyot qilib ichaman, qasam ichib aytamanki, jannatda hidini hidgab turibman dedilar. Sa'd radhiyallohu anhu aytadilar ki, Anas radhiyallohu anhu da shunda bu kishidan 80 tadan ko'ra ko'proq ba'zi joylariga nayza suqilgan, ba'zi joylari qilich bilan shikastlangan, ba'zi joylari kamon kirgan 80 tadan ko'proq bir o'rinni topdi dedilar. Mushriklar uni ustiga a'zolarini qirqishgan dedilar. Bu kishini tanib bo'lmadi. Tanib bo'lishligi, ya'ni Anas ibn Nadir bu kishi. Anas ibn Malik emas. Anas ibn Nadir. Bu kishini otalari bir hollari borib tanar ekan, yonki barmoqlarida bir belgi bor ekan, shu belgidan tanib, mana shu meni ukam dedilar. Alloh subhanahu va taolo mana bu bas qattiqlik vaqtida sabr qiluvchi kishilarni haqiqiy sodiq kishilar va haqiqiy taqvodorlar dedi. Bu haqdagi biz ashablarning jihad maydonidagi o'zlarining fidokorliklarini aytaversak, bu juda uzun o'rin bo'lib ketadi. Ja'far ibn Abi Talib mana sayyidush shuhadolardan bittalari, bu kishining jasadlarida 90 tadan ko'ra ko'proq bo'lgan shunday kamon, qilich va nayzaning suquvlari bor edi. Shahid bo'lgan edilar Mu'ta g'azotida. Yana bir bizda sabr borki, biz hozir shu sabrni aytib o'tishimiz kerak. Sabrning yana bitta qiyin joyi shuki, bu balki jangdagi sabrdan ham qattiqroq bo'lish kerak. Haq yo'lda atrofingizdagi hamma odamning qarshi bo'lishligi bu juda jangdagi sabrdan ham ortiqroqdir. Buni ham kitobi sunnatni biladigan kishilarning qarshi bo'lib turishligi, mana bu narsa juda og'irdir. Mu haqiqiy taqvodorlar nisbatidir birodarlar. Buni ham o'zingizni tarbiya qilgan otangizni qarshi bo'lib turishligi, haq yo'lda tursangiz yoinki o'zingizni farzandingiz bu haq yo'lga da turganingizda bu qarshi bo'lib tursa, yoinki qarindosh urug'lar hammasidan ham sizga butun muruvvat qilib hayotida o'tgan odamning siz yoshligingizda tamomiy yemasdan yedirgan bir yetim qolganingizda sizni tarbiya qilgan odam endi siz haqni bilganingizda men seni shuncha qaragan edim, men buncha qilgan edim, sen odashding deb tursa, siz haqda bo'lsangiz u nohaq bo'lsa, mana bunga sabr qilish ham og'irdir birodarlar. Bunda Alloh o'zi sabr bermasa, odam siljib ketadi. Bu payg'ambarlar sabr qilgan sabrdir. Alloh subhanahu va taolo Musa alayhi salomni davrida folbinlar tarafidan Fir'avnga xabar yetdiki, bu yilgi tug'ilgan bola ning qo'lida o'limiz o'ladi dedi.
Fir'avn zalimlik kılıp her tuğulgen oğul balanı soydurdu. Şunda Musa aleyhisselamın anası tuğup, deryoga taşlaşlığını Allah Teala kalbiga ilham kıldı. Deryoga taşladılar. Allah subhanehu ve teala Musa aleyhisselamını yer kurresinin en katta zalimini aldı da terbiye kılıçlığını irada kıldı. Ve özünün katilini Fir'avn'a terbiye, Fir'avn özü terbiye kılsın dedi. Allah şunu irada kıldı. Allah'ın iradesi şundey ki insan bu nesnenin takidi sırrını bilmeydi. Musa aleyhisselam kiçkineliklerden Fir'avn'a aldı da terbiye taptılar. Fir'avn kasrı da. Allah Teala irada kıldı ki şundey katta kasrına dünyanın en ziynetli güyüde terbiye tapıp şu ziynetke elden meydigen buluşluğunu irada kıldı. Ve en katta zalimle aldı da en katta mihriban buluşluğunu irada kıldı. Ve en katta merhametlerini alıp durup merhamet kılgen adamla hakka davet kılıçlığını irada kıldı. Hakkının küçüğünü Allah Teala kursatçılığını irada kıldı. Musa aleyhisselam Allah buyurdu ki hakkını yetkizin de. Bu kişiye kız aldı izge keltirin. Hemen balalarını soyup seni kaldırgen idim. Hemen balalar ösmegen hayat bilen östürgen idim. Elem nurabbike fine veliden seni gödeyliğinde min terbiye kılmadın mı dedi. Ve lebiste fine min umurike sinin nitçi yillek ömrini min aldığında ötkizmedin mi dedi. Bu braderler cüda hak, bu ağır iş bu. Bu nersege sabır kılallaşlik, bu hakını büyür yetkizişlik. Hem adamge mümkünü ama bana bu mürüvvetini kabul kılgen adamge hakını gebrallaşlik, bunu peygamberlerge ve peygamberlerge hakiki ergeçken kişilerge nasip olar. Mana bu narsaga sabr qilishlik haqiqiy taqvolik kishilarning sifatidir. Agar Alloh bir kishini bir manzilga tanlasa, mana shu sabr bosqichlarini unga ko'rsatadi. Chunki u kelajakda albatta bu bosqichlarni bosib o'tgan amonatli kishi bo'lmoqligi kerak. Mana Musa alayhissalom mana bu joyda shunday dedilar. Hatto bu janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Talib o'g'lidan yaxshi ko'rgan edi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le Ebu Talib'e hitap kıldılar. Ebu Talib'ni gapiga kirmediler noto'g'ri so'ziga. Agar o'ng qo'linga oyni, chap qo'linga, o'ng qo'linga oftobni, chap qo'linga oyni qo'ysanglar, shu ishni to'xtatishlikka men bu ishdan voz kecha olmayman dedilar. Hatto Alloh meni o'ldirguncha yoki meni ishim g'olib bo'lguncha dedilar. Iymon masalasi, taqvo masalasi menday masala bo'lmoqligi kerak. Mizoji masala bo'lmasligi kerak. Xohlasak, mizojimizga to'g'ri kelib, xalqlarni chaqirib yonki, bu mizoji masala deb ko'rmasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo mana Anas ibn Nadr haqida minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullohi alayh. Fa minhum man qada nahbahu va minhum man yantazir. Mu'minlar ichida shunday kishilar borki, Allohga bergan ahdini to'la o'tashdi. Ba'zilar ahdning mukofotini olishdi. Ya'ni shahid bo'lib borib mukofotni olishdi. Ba'zilari tirik bo'lib kutib turishdi. Ammo o'lganlari ham tirigi ham ahdini buzmadi zarracha ham deydi Alloh taolo. Biz ichimizda ham ahdini buzmasdan o'tib ketganlar o'tib ketdi. Endi ahdini qolganlar qoldi. Bular ahdini buzadimi yo'qmi Alloh subhanahu va taoloning imtihonida. Shuning uchun har bir narsani ba'zilar kutib turibdi degan ma'no tirikligiga ishora. Odamlar burilganda haqiqiy g'arib kim? Tubolil g'uraba g'ariblarga Allohning muborakligi bo'lsin deganlar. G'arib haqiqatda g'arib kim? G'aribning bir necha ma'nosi bor. G'arib shuki yosh, havasmand vaqtida o'yin kulgiga qiziqqan vaqtida atrofida hamma o'yin kulgi bilan nima an'anani tuzib bersa kofirni an'anasimi musulmonmi boshqami farq qilmasdan qilaveradi. Ko'r ko'rona ergashib yuradi. Shuning ichida meni Rabbim nimaga buyurgan? Oldin bilib olay, buyurganni qilay, qaytargandan qaytay deyotgan yosh yigitlar haqiqiy g'ariblar. Allohning muborakligi shu yigitlargadir. Havasmandlik vaqtida bo'lib ham hamma qarindosh urug'lar yoinki mahalla boshqani ichida haqda turib qolgan, lekin eng yomon odam deb unga tuhmatu shularning hammasini ko'tarib Allohning yo'lida haqdan siljimay turganlar haqiqiy g'ariblar. G'ariblar
Mana bu bosqichda bosib o'tishlik Alloh subhanahu va taolo bu g'ariblikni muborak bo'lsin deyapti. Rasulini sallallohu alayhi vasallamning tili vositasi bilan. Taqvo shudur. Sabrning yana hammamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abu Waqid al-Laythi rivoyat qiladi biz uchun kerak. Sahobalarga bir kun zikr qilib, ba'zi narsalarni eslatdilar. Annaha satakunu fitnah dedilar. Kelajaklarda fitnalar bo'ladi dedilar. Faqalu kayfa lana ya Rasululloh shu fitnalarga giriftor bo'lsak nima qilamiz? Va kayfa nasna'u nima qilamiz? Tarji'una ila amrikumul avval. Mana shu zamondagi davrga murojaat qilasizlar dedilar. Shu vaqtda to'g'ri degan qilingan ishni olasizlar, tark qilingan narsani tark qilasizlar dedilar. Zamoni saodat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yo'llanmalari. Odamlarga yati ala nasi zamanun. Navodirul usulda Imom Tirmiziy rivoyat qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini. Yati ala nasi zamanun al-mutamassiku bi sunnati inda ikhtilofi ummati kal-qabidu ala al-jamr. Odamlarga bir zamon keladiki, mening sunnatimni ummatimning ixtilofoti kuchaygan vaqtida ushlab turuvchi odam cho'g'ini ushlab turganday ushlab turadi dedilar. Ushlasa kuyadi, hammadan kuyadi. Ushlamasa buni mumkin emas mo'minman deb e'lon qilib qo'ygan. Ana shunday holatda bo'ladi dedilar. Haqiqatda sunnat amalni qilsiz, kulgi bo'lasiz. Fitna hamma nima bo'ladi? Mana bu narsalarni ushlashlik juda og'irdir, birodarlar. La tazalu la ilaha illalloh tadfa'u an qoilaha. Mana shu kalimani ham aytdilar. Sabr qilishadi taqvolik kishilar farzandlardan mahrum bo'lib qolganligiga, ahllaridan ajraganligiga sabr qilishadilar. Alloh biladi Rasulining o'ng o'g'il farzandini qolmaganligini. Agar farzandlari qolganda mumkinki odamlar qanday ergashib ketardi deykin. Odamlar ham payg'ambar derdi deykin. Alloh subhanahu va taolo o'zining irodasini bilan o'zini rasuliga mana bu o'g'il farzandni ko'rsatib vafot toptirdi. Mana shiyalar Ali ibn Abi Talib kiyovlarini tamomiy u kishiga nubuvvat va boshqa narsani da'vo qilishib, butun botil fikrlar bilan to'qishib yubordi. Ashablar ichida Abu Talha, yana Abu Talhadan gapiramiz birodarlar. Jannatni hidini sezyapman deb shahid bo'lgan Abu Talha. Molining eng yaxshisini Allohning yo'lida bergan Abu Talha. Abu Talha radhiyallohu anhu ning bu kishi tashqariga chiqib ketganlarida go'dak bolalari jon taslim qildi. Abu Talha qaytib keldilar. Ma fu'ila ibni kiribla so'radilar o'g'limga nima bo'ldi dedilar. Ummu Salim ayollari huwa askanu ma kana. Avvalgi holatidan tinchroq bo'lib qoldi dedilar. Xullas, yerda biz ochib aytishimiz kerak, ayol kishi er kishini qanday kutib olishligini bizga Islom ta'lim beryapti. Ya'ni tashvishini xotirjamroq ekanligini bayon qilyapti. Shu kechada tinchroq bola tinchlanibroq qoldi, uxlab qoldi deb tushundilar. O'zlarining ya'ni shu kechada oilalardan qo'shilgan bo'ldi. Kechqurungi beda men xato aytibman, ovqat olib keldilar. Ovqat olib kelganlar kechqurungi ovqatni xotirjam yedilar. Va keyin shu qo'shildi ham. Forig'bol bo'lganlarda aytdilarki, bolani endi o'raylik dedilar. Va Abu Talha o'rab qo'ydilarda, Abu Talha tong otganlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldlariga bolani dafn qilgan holatda sahargi namozga bordilar. Aytdilarki, shu kechada sizlar muboraklik kecha o'tkazdinglar dedilar. Ha dedilar. Alloh subhanahu va taolo ikkovilarga barakot berdi. Bir farzand tug'ildi. Faqala li Abu Talha shunda shu narsani bu kishi bayon qildilar. Farzand sizlarga Alloh subhanahu va taolo berdi dedilar. Mana bu narsani birinchi tug'ilganlarida shu bolani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldlariga olib keldilar va xurmoni chaynab og'izlariga bir nima tupurib qo'ydi dedilar. Tupurib qo'ydi deymiz. Ya'ni xurmoni chaynab og'izlariga birinchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bu kishi bolaning og'ziga kirgan narsa so'laklari bo'ldi. Alloh sizlarga farzandni barakotini berdi dedilar. Ansorlardan bir kishi aytadilarki, men Abu Talhaning 9 o'g'illarini ko'rdim, hammalari hofizi Qur'on edi. Ashablar hammalari shunday edilar. Mol sarf qilishda eng yaxshi ko'rgan narsani berolardilar.
farzandlari vafot qilib bo'lsa sabr qilardilar. Va jang maydonida jasadlari pora bo'lib ketsa ham Alloh subhanahu va taoloning yo'lidan qaytmasdilar. Qaysi maydondagi yaxshi sifat bo'lsa shuni egallashganlar. Biz birinchi darsimizning avvalida eslatib o'tamiz. Alloh subhanahu va taoloning kitobidagi taqvoning qanchalik tutgan o'rnini haqida eslatib o'tdik. Ikkinchi, taqvoning mohiyati haqida, haqiqati haqida gap yuritayapmiz. Shu sifatlarni, taqvo sifatlarini muttaqillarning sifatlaridan ikkita ta'rifni o'rgangan bo'ldik. Birinchi ta'rifda bir necha sifatlarni o'rgandik va ikkinchi ta'rifda ham bir necha sifatlarni o'rgandik. Inshaalloh shu taqvo mohiyati haqidagi darsimizni davomida 3-chi va keyingi navbatdagi ta'riflarni o'rganamiz. Alloh subhanahu va taolo dan umid qilamizki, bu ta'riflarni bilib biz ham hayotimizga tatbiq qilishligini va hayotimizda Alloh yaxshi ko'rgan sifatlarga ega bo'lib shu sifatdagi kishilar bo'lishligini Alloh taolo bizga ham nasib qilsin. Mu'min odam agar bu o'zidagi islomiy axloqlarni mujassamlashtirib olsa, u hech qachon unar mu'min odam bir siljimas tog'ga o'xshaganki, uni hech qanday musibat ez olmaydi. U mu'min odam hamma musibatdan o'ziga xulosa chiqarib oladi va dunyoda ham saodatlikka ega bo'ladi, oxiratni ham saodatini eng kattasini egador bo'ladi. Mana bu narsa muttaqin xudodan qo'rquvchi taqvo sifati haqida biz nihoyatda zaruriy bo'lganligi uchun, hozirgi bizning jamiyatimizga begona bo'lganligi uchun, shuning uchun ham bu sifatda ko'proq to'xtalib o'tganimiz ma'qulroq bo'lsa kerak. Sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in. Alloh subhanahu va taolo hammamizni Alloh yaxshi ko'rgan sifatlarga ega qilsin va Alloh subhanahu va taolo shu o'z yaxshi ko'radigan shu sifat egalaridan qilsin. Allohu akbar. Amin. Alloh subhanahu va taolo bizni ham Alloh yaxshi ko'radigan sifatlarga ega qilsin. Allohu akbar. Salomat bo'lsin.